Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizga murojaat qilishimdan sabab men Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Navro'z mahallasida yashayman. Islom Karimov 59-uyda yashayman. Ahmedova Gulnoz Rafatovna 1991-yil tug'ilganman. Sizga murojaat qilishimdan maqsad biz bir guruh fuqarolar tuman xalq qabulxonasiga, tuman hokimiyatiga ariza bilan murojaat qilganmiz. O'sha arizani yetib boradimi, bormaydimi degan maqsadda YouTube'ga ham o'qib e'lon qilmoqchi edim. Arizamiz bizni sizga ariza bilan murojaat qilishimizga sabab biz bir guruh fuqarolar, ya'ni xalq Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini raisi muqaddam sudlangan Ergash Asadovni, doimiy ichib yuradigan Dilorom Hayitovani va muomala madaniyati yo'q kotibi Rahmatilla Aralovdan mutlaq norozimiz. Bu kimsalarni mahalla fuqarolar yig'inida ishlashga noloyiq deb bilamiz. Bu kimsalarni tuman jinsoveti Fatima Moma va doimiy bu kimsalarga hamtovoq bo'lgan Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inining sobiq raisi, hozirgi vaqtda Navro'z mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Ko'char Xoltorayev qo'llab-quvvatlab nomzodini tasdiqlanishiga va saylanishiga yordam bermoqda. Hattoki biron ayol yoki bevalar bu kimsalarning ustidan yuqoriga shikoyat qilsam, Ko'char Xoltorayevning boshchiligida sudlanib qamalib chiqqan ayollar va o'zlariga tarafdor Dilaromning qo'shnilari bilan mahallaga chaqirib, "Sen nega bu Navro'z mahalla fuqarolar yig'inidagi amaldorlarni ustidan shikoyat qilyapsan?" deb taraf-taraf bo'lib o'zlaricha samasud qilishib shikoyatchini qo'rqitishga harakat qilishadi. Biz bir guruh fuqarolar Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini amaldorlari va o'zlariga tegishli tarafdorlari bilan xalqni xo'rlashidan, yakkalashidan charchab ketdik. Misol uchun sudlangan rais o'zi jinoyatchi bo'la turib, jensoveti ichib yurib, kotibim o'z nevarasini tan olmay, qanday qilib xalqni tan olib, xalqni o'ylaydi? Tarbiyani Navro'z mahalla fuqarolar yig'inidagi amali bor tarbiyasizlardan olishimiz uchun qo'ygansizlarmi? Ergash Asadov bevalarning ustidan kulishdan oldin, uyimdagi qizim ham ajrashgan-ku. O'z kuyovim, o'z qudam bilan murosa qilolmay, qanday qilib xalq bilan murosa qilaman deb o'ylab ko'rsin. Xalq uni sen deb gapirishini, bevalarni ustidan kulishini ko'tara olmaydi. Hayit va Dilorom esa kimnidir shariy yoki qonuniy nikohi borligini o'rganishdan oldin o'zim ikkita bolamning otasi bilan shariy erim bilan qonuniy nikohim bormi deb o'ylab ko'rsin. Rahmatilla Aralov kotib esa o'zim nevaramni tan olmay, mahallada faoliyat yuritishga haqlimanmi deb o'ylab ko'rsin. Ko'char Xoltorayevni ajrashgan qizi va o'zi mahalla fuqarolar yig'inidan manfaatdor bo'lsa yoki manfaat kutayotgan bo'lsa ham biz amaldorchilardan to'yib ketdik. Bu kimsalar o'z qudalari bilan murosaga kelolmay, qanday qilib xalqni murosaga keltiraman deb oqsoqol bo'lib yuribdi. Xullas bu kimsalarni qaysi ham tavog'i tarafdor bo'lsa ham biz amaldor kimsalarni mahalla fuqaro yig'ini raisligiga, jensovetligiga, kotibligiga arzimaydi deb hisoblaymiz. Normamat va Fatima Moma bularni qo'llab-quvvatlashda davom etsa, biz bir guruh xalq Normamat va Fatima Momani iste'fosini ham talab qilib chiqishga majburmiz. Saylov komissiyasi raisi Ko'char Xoltorayevni ham saylovlardan chetlatishni ham talab qilamiz. Saylovlar nomigagina Ko'char Xoltorayev bilan Fatima Momaning foydasiga bo'layotganini yaxshi bilamiz. Biz bu haqda jonli ovozda o'z xohishimiz bilan YouTube'ga chiqib, prezidentga xabar berishga tayyormiz va beramiz. Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini amaldorlarini faqat o'zini tanishlariga rag'bat va xayriya berishidan norozimiz. Oilasida sog'lom erkaklari, erlari, o'g'illari bor, hatto bank orqali AQSh dollarlar jo'natib turgan dollari bor oilalarga qarashadi. Ba'zi bir guvohlarimizdan xayriya pul berayotganda o'z ulushlarini olib qolganini ham bilamiz. Bu amaldorlar boy-boyga boqar, suv soyga oqar deb tomorqasi, do'koni borlarni ko'radi-yu, ammo qiynalgan xalqni, haqqoniy ijtimoiy himoyaga muhtojlarni ko'rmaydi. Ko'rsa ham
ko'rmaslikka, bilmaslikka olib befarq qaraydi. Portalga chiqsak, izimizdan soxta tushuntirish xatlari va tashakkurnomalar bilan yopib yuborishyapti. Sizlardan iltimos, bizning murojaatimizni qattiq nazoratga olib o'rganib, faqat bizning murojaatimizni Respublika prokuraturasi, moliyasi, xotin-qizlar raisi va senatori va hamma vazirlar yaxshi o'rganib chiqib, Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini amaldorlarimizga chora ko'rib ishdan chetlatishini talab qilamiz va murojaatimizga yozma javob kutib qolamiz. O'zi shundoq ham Surxondaryo viloyati eng issiq o'lkalardandir. Jazirama issiqda bir kuysak, Navro'z mahalla fuqarolar yig'inining amaldorlarining qo'pol muomalasidan yonib ketyapmiz. Bu amaldorlarning befarqligidan tirik yetimlar, bevalar, kambag'al qashshoqlar, uysiz joysizlar ko'paymoqda. Bu amaldorlar faqat xalqni emas, o'z mansabiga, amaliga loqaydligi bilan hokimlar va prezidentni ham charchatmoqda. Dunyoni amali vijdonli kimsalarga bo'shatib bersa, shunday vijdonsiz amaldorlar dastidan portallargacha, YouTubegacha chiqishga majbur bo'lmasdik. Blogger yoki xalqparvar yurist insonlardan gumon qilganidan biz Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini amaldorlarini tilimiz zahar, tilimiz dushman deb o'ylab o'zidan ko'rsin. Xullas, biz xalq o'z xohishimiz bilan Navro'z mahalla fuqarolar yig'inining amaldorlaridan to'yib bo'ldik. Bu amaldorlardan qutulishimizga yordam beringizlar deb hurmat bilan bir guruh fuqarolar. Mana bir guruh fuqarolar, mana bu yerda ism familiyasi yozilgan, imzo chekkanlari ham bor. Va mana bu tomonda ham ism familiya qo'l qo'yganlar bor. Men yanada ko'proq qo'l qo'yishga harakat qilmoqchi edim, lekin yosh bolam bilan issiq sababli hammasiga ham kirib chiqa olmadim, lekin qo'l qo'ymoqchi bo'lganlar soni ko'p edi.